Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ustech kanaliga xush kelibsiz. Samsung kompaniyasi Hindistonda yangi smartfon Galaxy M04 modelini chiqardi. Ushbu boshlang'ich sinf smartfoni 6.5 dyumli HD+ rezolyutsiyasidagi PLS LCD displeyga ega. Infinity V ramka dizayndagi ekran yuqori markazda 5 megapiksel selfie kamera joylashgan. Smartfonning mayda naqshli orqa tomonida ikkita asosiy 13 megapiksel va yana biri 2 megapiksel makro bo'lgan kameralar va LED chirog'i mavjud. Kapot ostida qurilma Helio P35 chipseti bilan jihozlangan. Uning 4 GB operativ xotirasini 128 GB doimiy xotiradan 4 GB qarzga olish bilan 8 GB kengaytirish mumkin. Doimiy xotiraning o'zini esa microSD karta bilan 1 TB ko'paytirsa bo'ladi. Ma'lum bo'lishicha smartfon Android 12 operatsion tizimida ishlaydi va u 2 yillik yoxud Android 14 gacha bo'lgan katta dasturiy ta'minot yangilanishlarini qabul qiladi. Garchi smartfonga barmoq izini aniqlash skaneri o'rnatilmagan bo'lsa ham, uni Face ID bilan qulfdan tezkor chiqarish mumkin. Qo'shimchasiga smartfonda 3.5 mm naushnik uyasi saqlab qolingan. Galaxy M04 smartfoni uchun Hindistonda 8499 rupiya 103 dollar yoxud 1 million 155 000 so'm atrofida narx belgilangan va 16 dekabrdan boshlab sotuvga chiqarilgan. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.